assalomu alaykum biza keyingi darsliklarimizni boshlaymiz bugungi darsimiz ya'ni pechать bo'limi ya'ni pecчat bilan qanday ishlash kerakligini o'rganamiz kompyuter juda yam murakkabligini e, bilamiz lekin bizadagi de, kompyuterdagi barcha ma'lumotlarni e, vaqti vaqti bilan qog'ozga chiqazishimiz kerak bo'ladi chunki e, qog'ozda amalga oshiriladigan bir qancha ishlar bor misol uchun qanaqadir ma'lumotlarni kimgadir yetkazib berish yoki bu ma'lumotlar hujjat shakliga keltirish va shunga o'xshash bir qancha bosma qilish kerak bo'lgan amallari bor ho'p bosma qilish qanday bajariladi eng asosiy usullardan biri bu fayl bo'limiga kiritgan holatda pechat bo'limini ochish yoki ikkinchi usuli ham bor pechat qilishda kontrol p tugmasini bosadigan bo'lsak to'g'ridan to'g'ri pechat bo'limiga o'tiladi pechat bo'limini ochilgan holatda biza ikkiga ajratishimiz mumkin chap tomonda sozlamalar, ya'ni pechatning sozlamalari, o'ng tomonda pechat qilinadigan maydonimizni ko'rishimiz mumkin Xo'p, pechat qilishni chap tomonda, ya'ni sozlanmalardan birin ketin ko'rib chiqamiz eng yuqori tomonida pechat tugmasi bor bu tugma yordamida agar biz bosadigan bo'lsak berilgan ma'lumotimiz pechat qilinishi mumkin ya'ni bosma qilinishi mumkin o'o'ngroq tomonida biza berilgan ma'lumotni necha marta ko'piya qilinishini va necha marta nusxa qilinib chiqazishni ko'rib chiqishimiz mumkin bu yerda o'ng tomonida nusxani ko'paytirib yoki kamaytirib yoki qo'limizda o'zimiz kiritishimiz mumkin ho'p pastki qismida de printer deb berilgan bu printer mana shu kompyuterimiz ulangan printerimizni ko'rsatadi bu yerda sozlamalaridan ko'rib boshqalarga o'tkizishingiz mumkin pastda naсsтройка qismida birinchi kriteriyamizni ko'ramiz bu kriteriyamizda напечатiт активный лист ya'ni berilgan varog'imizda aktiv holatga keltirilganini nusxa qilishi mumkin ya'ni bosma qilishi mumkin keyingisi напечатить всю книгу bu barcha faylimizni печать qilishni buyruq beradi bu faqatgina bitta лисtga emas boshqa varoqlarga ham o'tishi mumkin uchinchisi напечатитде rgмен bu degani faqatgina belgilangan qisminigina pechat qilib berishni anglatadi ho'p keyingisi pastga o'tadigan bo'lsak bu yerda kopiyaga asoslangan bu unchalik muhim emas keyingisi berilgan ma'lumotingizni qaysi shaklga keltirishi aytib beriladi bu yerda книжный ya'ni kitob shaklida yoki albom shaklida albom shaklini tanlaydigan bo'lsak bizada mana bunaqa ko'rinishga ega bo'ladi berilgan ma'lumotingiz пechat qilinayotganda yonmachasiga chiqadi hozir biza книжный shaklga turaversin ya'ni kitob shaklida keyingisi berilgan qog'ozingizni razmeri ya'ni o'lchami eng ko'p ishlatiladigan a 4 formati turibdi O'zingiz keyingi beriladigan pechatni stolingizga qarab turib har xil shaklda qog'ozingizni belgilab olishingiz mumkin a 3 yoki va boshqa boshqalari hozir bizda a to'rt turversin keyingisi berilgan maydonimizni tayyor shablonlar yordamida belgilab olish Masalan, bu yerda обычный yoki широкий yoki uzkiy o'zizga qulayini tanlab olishingiz mumkin bizda hozir обычныйda turibdi hozir shunda turibrversin keyingisi текущий deb yozib qo'yilgan bu berilgan ma'lumotlarni qanday shaklda chiqazib berish kerakligini to'g'ridan to'g'ri aytib beradi bu текущий hozirgi ayni vaqtdagi keyingisi вписать лист на одну страницу bu degani bitta dona varroxga barcha ma'lumotlarni chiqazib berish agar buni bosadigan bo'lsam varog'imda barcha ma'lumotlarni bitta varog'iga chiqazib beradi keyingisi yon tomonlari keyingisi ustki qismi bu pechat sozlanmalarini eng pastki qismida alohida ma'lumotlar berilgan bu so'z sozlanmalari bundan oldin ko'rgan berilgan ma'lumotlarimiz qanaqa shaklda ya'ni kitob shakldami yoki albom shakldami shuni ko'rgan edik bu yerda ham xuddi shu narsa bor keyingisi berilgan Zane, tayaro, de, de uzumize, ço, e, mana bu yerda tayyor shablon bor edi ana endi buni o'zimiz qo'limizda o'zgartirishimiz mumkin misol uchun ma'lumotim mana qog'ozni yuqori qismi turibdi shuni o'rtalamoqchiman buning uchun mana mana shu joydan o'zgartirishim mumkin misol uchun uch e, uchu to'qqiz mana ma'lumotim pastga qarab tushdi ana endi bu polyadan yana o'zgartirishim mumkin chap tomonini yoki o'ng tomonini yoki umuman berilgan ma'lumotlarni o'zgartirishim mumkin hozircha manga bu kerak emas keyingilari juda ham muhim emas bular keyinchalik ishlatilinadi ok tugmasini bosib chiqib ketamiz pechat qilishda eng katta muammolardan biri juda yuqori katta hajmdagi ma'lumotlarni pechat qilish bu katta muammolarni duch keltiradi manda tayyor shablonli katta ma'lumotim bor shu ma'lumotlar bilan hozir biza ko'rsatib beraman qanaqa bajariladi ya'ni katta hajmdagi ma'lumotlarni pechat qilishda qanday bajariladi birinchi o'rinda bu ma'lumotlarimni barchasi nechta işte varrogga ketganligini ko'rmoqchiman uning uchun vid bo'limiga kiradigan bo'lsak bizada oбычный turibdi yonida har bitta varoqni bo'lib beradigan shaklga keltiradi mana ahamiyat beradigan bo'lsak страница deb yozib qo'yilgan birinchi varrog'imiz ikkinchi varrog'imiz uchinchi varrog'imiz to'rtinchi varrog'miz xuddi shu shaklda o'nta varroq bizga hozir pecчать qiladigan bo'lsak bosma qilib chiqazib berar ekan ana endi buni ko'rishimiz mumkin mana man bu yerda tayyor ma'lumotlarga qarab turibman pastga qarab tushiradigan bo'lsam bu ma'lumotlarim o'zgarib boradi. har bir varvog'imga shu narsarni chiqazib beradi ana endi men buni o'zgartirishim mumkin qanaqa shaklda o'zim xohlagan shaklda o'zgartirishim mumkin misol uchun mana mana bu yerda устаноvit qilyapman sakson foizni sakson besh ana endi buni chiqib ketadigan bo'lsam sakson besh qanaqa bajariladi mana listim qisqardi bitta ikkita uchta to'rtta shaklga keldi ya'ni to'rtta var'og'ga sig'diriladigan bo'ldi lekin ma'lumotlarimni ko'rish hajmi kichkinalashdi ma'lumotlarim qancha qisqadigan e, bo'lsa shuncha o'qish kamayaveradi o'qish imkoniyati kamayaveradi misol uchun yetmish foizda hop yetmish foizda ma'lumotlarim uchta dona listga ya'ni uchta dona varrogga chiqadigan bo'ldi lekin o'qish ehtimolligi kam odam o'qiyotganda ancha qiynaladi ho'p yana bu yerda to'g'irlashim mumkin bu yerda nechi varrodan nechi varogacha bo'lishi kerakligini balandligi va o'zigiz to'g'rilab olishingiz mumkin bu joydan yana bitta muammolardan biri berilgan jadvalnir agar pechat qiladigan bo'lsak katta jadvallarda berilgan nomlari yoki uni ustki qismidagi shapka qismi ko'rinmay qoladi mana ahamiyat beradigan bo'lsak hozir ustki qismi ya'ni shapka qismi ko'rinmayapti bu ma'lumot nima ekanligini bilolmay qolamiz shu o'rinda qanday qilib buni amalga oshiriladi qanday qilib pechat qilayotganimizda ustki qismi chapka qismi va ustun qismi o'z holida qoladi buning uchun razmetka страница bo'limiga kiramiz ahamiyat beramiz razmetka страницаda pechat qilinadigan bo'limi barcha narsalari bor ana endi man hozir qilmoqchiman pechat qilayotganimda har bitta shapka qismi va nomlar qismi tursin uning uchun pechatit zagolovki degan joyi bor bu joyda listga beriladi bu bo'limdan biza строки yoki o'sha qatorlarimiz va ustunlarimizni qotirib qo'yishimiz mumkin uning uchun mana bu tugmani bosiladi va birinchi qatorni belgilab olinadi oky hop keyingi qismi ustunini belgilab okay. berishingiz kerak uning uchun shu tugma bosiladi va a ustunimiz belgilanadi okay keyin ok tugmasini bosamiz ana endi biza pechat bo'limiga o'tadigan bo'lsak pastga qarab qancha tushib ketsangiz ham ma'lumotlaringiz usti va nomlari qoladi nima ma'lumot chiqazayotganligingizni siz aniq bilasiz qaysi qog'ozga chiqazib berayotganingizni bu pechatga aloqador eng asosiy unsurlar edi ana endi bemalol siz o'ziz pechat qilishingiz mumkin bo'ladi keyingi Uh, o'rganadigan darsligimiz eh? bu горячий klavisha ya'ni qaynoq klaviaturalardir bu yordamida siz bir qancha ishingizni yengillashtirishingiz mumkin qanchadir vaqt ketmaydi lekin qisqa vaqt ichida bir qancha ishlarni tezkorlik bilan amalga oshirishingiz mumkin